tünelden kiramiz. Hani bir yergeyam hanımday. Sonra ötüp yatıp, hani çıkıp yatıp ko'ryapsizlar. Hani birga ketib boryapti, baysikillar hammasi ketib boryapti. Hani keyinde. Qoldi. Hani birga hele asansör ham kelib turibdi. Asansör ham kelib turibdi, hani insonlar o'tib yotibdi. Qarab turibdi, mana shunday qilib bu yerdan kelibdi. Maniki asansör mana shunday balandga tepaga chiqadi. Bu yerga shunday qilib jo'rlabdi, mana insonlar ham bu yerga kelyapti. Saharlik qilmay canım avukat istemedi, yemek istemedi. Bunun için bana biraz bir gilas suv manam saharlik qildim. Assalomu alaykum tildoshlar. Yaxshi borsizlarmi, jursizlarmi? Ramazon oylaringiz muborak bo'lsin. Tildoshlar, bugün Hamburg Çakariga gezisiga chiqdik. Manakay Foiz ham keldi, Foizga minamiz. Tildoshlar, başka yerlerge ketolmadik. Kechirasizlar. Mana bir güzel bir yer joy bor. Mana shu yerga boramiz. Ko'raylik qanday. Mana Ramazon oyiga nima bor, nima yo'q, qanday ketyapti. Bu yerdagi insonlar nima qilib yuribdi. Bularni ko'ramiz. Mana shahar mana gezisiga, nimasiga chiqdik. Tildoshlar, manaki Foizga mindim. Mana ketamiz. Mana ko'raylik qanday. Mana yaxshi chiroyli joylar. Havo ham yaxshi. Xudoga shukr. Ro'zalarimiz ham yaxshi. Ramazon oyi ham yaxshi o'tayapti. Sizlarda ham Xudo qilsa Ramazon oylaringiz yaxshi o'tsa, yaxshi taravih namozini, namozlaringizni Rabbim tengli to'la dargohiga qabul qilsin. Men duo qilaman. Meni tildoshlarim, qarindoshlarim qayerga bo'lsa amon bo'lsin. Tildoshlar, mana endi ketib boryapmiz. Foizga metroga mindik. Chiroyli joylar bo'lsa ana yerlarda ko'ramiz. Qanday Berga, Hamburgga, Gamburgga qanday insonlar Ramazon oyiga nima qiladi ekan, gezib yuribdi. İnsanlar bormi, yo'qmi, ularni ko'ramiz. Yana tildoshlar, bir yaxshi, bir chiroyli bir joy bor. Mana bir tarixi 500 yildan ham ko'p bo'lgan bir tarixiy tunnel bor. Vaqti shu qadim zamonlardan qolib ketgan. Ana uni ko'ramiz. Tildoshlar, like, subscribe, abone bo'lmak yodlaringizdan chiqmasin. Tildoshlar, abonalaringizga ko'p ehtiyojim bor. Rahmat sizlarga. Men sizlardan pul istamayman. Xolis Jon Hayoti YouTube kanalida abone bo'lib yordam berib nima qilsangizlar men xursand bo'laman. Men boshqa joylarga, men avvalgi videolarimga ham aytganman, meni hadafim katta. Men inshaalloh Xudo xohlasa mana shu o'qishga nima qilyapman-da, davom etyapman. O'qishlarim bitsa men undan sonra basta Yevropani aylanaman. Ondan sonra hadafim bor, boshqa mamlakatlarga ham, Osiyo mamlakatlariga ham ketaman. Qayerga meni misoli bobomdan, ajdodimdan qolgan tarixiy joylarni borib ko'raman. Biz o'zbekmiz, biz turkmanmiz, qozoqmiz, qirg'izmiz, biz bir turkmiz. Mana tildoshlar, ham men bilan bo'lingizlar.
Tildaşlar, maneke yendik. Metrodan yendik. Maneke endi hazır. Şu tarafga boramiz. Mana yaxshi sahil bir deniz var. Denizga tomonga inamiz. Maneke Zinapoyadan yine yapız. Okay. Nima qilib? İnsanlar, her yerga insanlar yürüptü. Mana ko'rayotgan ekan denizga nima bor ekan. İnsanlar nima qilib yuribdi? Uni ko'ramiz. Unday qilib ko'raylik. Mana shu ko'pirdan bu yoqqa boramiz. Bu yoqqa dengizga o'tamiz. Ana bu yerga tildoshlar, mana shu ko'ryapsizlar, mana shu masjidda qilib jo'rlagan. Nari yoqqa bir masjidda biroz qaranga ko'rinyapti. Ana shu yerga nima? Elbet tüneli dedi. Elbet tüneli var. Onga boramiz. Elbet tüneliga boraylik. Onu yerga havo ham biraz sovuq tildoshlar. Bugün tildoshlar mana savurlikka saharlik qilmay canım ovqat istemadi. Yemek istemedi. Onun için mana bir gilas suv manam saharlik qildim. Yani shunday Xudo xohlasa ro'zani shunday tutayapman. Allohga shukrlar bo'lsin, Tengri taologa shukrlar bo'lsin. Yaxshi. Hech kimday na susaganman, na osh qilganman. Yaxshi yana. Mana tildoshlar, bu yerlarga mana bunday mayda-maydagina kichik mayda kishtilar bor. Tildoshlar, manaki tunnelga ham yaqinlashyapmiz. Tunnelga ham. Bu yerga mana shunday magazalar bor. Magaza qilib qo'yibdi. Mana bu ham bir tarixiy joy. Ana bu yerga mana shu tunnel. Mana shu tunneldan kiramiz. Mana bu yerga ham mana bunday apartmanlar bor. Yaxshi chiroyli apartmanlar bor. Manaki bu tunnelga tildoshlar, tunnelga mana shu yerdan kiramiz. Mana bu qadimdan qolgan bu yerga asansör bor. Asansör mana asansördan yenamiz. Manaki asansör. Mana bu tunnelning kirishi. Mana bu tunnelning kirishi, mana bu yerdan asansör mana shu yerga. Mana shu yerdan asansörga minamiz. Tildoshlar, asansör keldi. Asansörga manaki asansörga minamiz. Manaki asansörga minamiz va insonlar yelayapti nima qilib. Asansördan yenayapti. Manaki asansörga mindik. Mana bu yerga mana bu asansör. Asansörga mindik qanaqay. Mana endi hozir uyga inamiz. Tildoshlar, xeyli chuqur bu. Shunday chuqurki, asansörga minib yinmasangiz yinolmaysiz. Mana bu yerga zinapoya ham qilib qo'yibdi-da, zinapoyadan chiqqaningiz ko'p qiynalasiz. Buning uchun zinapoya biroz qiynalasiz. Buning uchun nima qilasizda? Manaki hozir ochildi. Manaki shu yerga mana bu tunnel
qanday qilib jo'rlagan bo'lsam tunnelda. Mana bunday qilib, mana shu tunnelning ichi. Mana tildoshlar. Mana shu tunneldan ketamiz. Mana bu tunnel ko'p tarixiy tunnel. Tarixiy tunnel. Mana bu yo'llarga nima o'tdi? Qanday qilib jo'rlagan? Mana insonlar ham qarab yotibdi. Ko'ryapsizlar, mana shu tunnelning ichidan ketyapmiz. Qilib yo'llabdi. Mana bu osti balandlik deniz, yani denizning ostidan o'tayapmiz. Deniz bor. Denizni ham hali ko'rsataman sizga. Mana shu denizning ostidan shundayga tunnel jo'rlab ketgan. Usti deniz, suv bor. Güzel bir nima qilib jo'rlabdi, chiroyli qilib. Mana insonlar bu yerga o'tib boryapti, kelyapti. İnsanlar nekay bicycle manam odamlar o'tadi. Odamlar o'tib yotibdi mana shunday qilib. Mana bu uzoq bu tanikay xalos bo'lmaydi. Bu sizlar O'zbekiston o'zbekchaga nima deydi bicycle? Biz bicycle deymiz. Shu bicycle o'tadi. Mana insonlar o'tadi, odamlar o'tadi. Tunnelda uzunligi 500 metr. 560 metrmi, 500 metr shuncha. Mana bu tunnelda ichi. Mana bu yerga bicycle'lar o'tadi. Bicycle. Mana ki oxir keldik. Mana yetishdik, mana kam qoldi. Mana bu yerga hele asansör ham kelib turibdi. Asansör ham kelib turib, mana insonlar o'tib yotibdi. Insonlar o'tib yotibdi, mana chiqib yotibdi, ko'ryapsizlar. Mana bu yerga ketib boryapti, bicycle'lar hammasi ketib boryapti. Mana endi nima qilib, mana bu yerga asansörga mindik. Asansördan minib mana endi yuqoriga chiqamiz. Asansörden nimasi berkitilyapti. Mana ki berkitilyapti nima qilib. Mana ki asansör mana shunday balandga tepaga chiqadi. Asansör ham shuncha kattaki, buni tomday katta. Do'stlar, mana bu yoqqa ham mana bunday bu denizning ostidan chiqdik. Deniz dostlar. Mana shu darvozasi. Mana bu yerga ham, bu yoqlarga ham, nari yoqlarga mana shunday mayda-maydagina kishti turgan. Kishti bor, kishti nari yoqqa o'tkaradi suv. Daryodan nari yoqqa o'tkaradi. Bu daryoni ostidan kelgan. Denizning ostidan jo'rlagan. Mana bu yerga mana bunday bicycle'lar bor. Bicycle'larda mana bu yerga nima qilasiz? Har yerga minib ketalasiz. O'zini bir soat nimasi bor, shuni hozir nima qilasiz? Bir raqam barnomasi bor. Shu numarani kirasiz. Oradan ochiladi. So'ng pulingizni bankdan oladi. Bank karting qarab turibdi, mana shunday qilib bu yerdan kelibdi. Nima qilib? Mana endi bu yerga boraylik, bu yerdan nimaga? Shu yerdan nimaga minamiz? Bu yerga kishti yo'q, kishti. Bu yerga kishti bor edi, bu kishti yo'q bu.
qaysi tarafga ketibdi? Ha, bu deniz bor, denizga manimday qilib bergan insonlar surat olib yotibdi. Manimday qilib surat olib yotibdi. Biz yo'ldoshlar, biz mana shu ko'ryapsizlar tildoshlar. Ey, mana shu gumbaz bo'lib turibdi. Mana shu yerdan keldik, mana shu denizning ostidan keldik. Shu tunnel mana denizning ostidan o'tadi. Mana kay pas endi u yoqqa qarab o'tamiz tildoshlar. Yana tildoshlar, yana pas u yoqqa o'tayapmiz. Mana ki insonlar ham nima qilib kelyapti. Pas biz ham harakat qildik. Mana bu tildoshlar, mana ki berga mana zinapoya qilib jo'rlabdi. Zinapoyadan shunday balandga chiqamiz. Qanaqay balandlarni men ko'rsatayin. Bu qanday temirdan mana jo'rlabdi, asansörda qanday jo'rlabdi, mana shuni ko'ramiz. Mana ki hozir bu yerdan balandga chiqamiz. 1,5 zinapoyadan chiqib boryapman. Mana ki bu yerga shunday qilib jo'rlabdi. Mana insonlar ham bu yerga kelyapti. Narixlarga ham bir qaysi narsa jo'rlab yotibdi. Nima qilib? Mana shu yerga qanday qilib buni jo'rlabdi. Berga eshik bor. Mana shu eshikdan chiqaman. Bunda chiqalasiz ekan. Eshikka. Mana berga eshik qilib qo'yibdi. Mana bu eshikdan chiqamiz. Mana tildoshlar, yangi joyga keldim. Tildoshlar, mana kay metro ham keldim. Ana shu orqa tarafga, mana shu yerga metrodan minasiz. Endi mana shu dengizning chakkasidan shunday ketaman. Mana restoranlar bor, insonlar yuribdi. Mana shundayga mayda piyodaga ketaman. Tildoshlar, men metroga minmayman. Piyoda ketamiz mana kay. Mana insonlar nima qilib
mana ke yuribdi. Havo yaxshi bir shunday kun chiqqan. Havo unday sovuq emas. Mana kunni ham ko'ryapsizlar. Kun chiqqan. Nariyog'i ham mana shu dengiz. Mana bu ham dengiz. Bu ham deniz. Hani bir ham mayda-maydagina kishtilar turibdi. Hani bir ham restoranlar bor. Mana shunday ovqat yeb yotdi. Mana ke ro'zani qissasiga emas. İnsanlar mana bu yerga o'ltirishibdi. Nima qilib? Ana endi shu mayda mana shunday qilib shu nariga qarab denizning chakkasidan shundayga ketaman. Mana ke insonlar hammasi ko'chaga chiqibdi. Havo yaxshi uchun. Mana bu yerga ham bir tilladay qilib bir haykal tuzatib qo'yibdi. Tildoshlar bu haykal emas. Mana bu odam bu. Mana ko'ryapsizmi? Mana ke bu odam bu. Bu yaxshi, mukammal. Mana shunday qilib haykalday bo'lib turadi. Odam bu. Good. Mana ke. Tildoshlar. Mana ke mana bunday qilib o'zini mana shunday tuzatib turgan bu. Buni charchaydi, nima qiladi? Mana harakat ham qiladi. Mana shunday turgan. Danke schön. Tschüss. Tildoshlar, Germaniya shu temir nimaga shuncha bir qaviy ekan, shuncha bir nima ekan, mana shu metroni joyini jo'rlabdi, lukka temirdan jo'rlagan. Mana shu ustidan metro o'tadi. Mana bu ko'pirni ko'ryapsizlar. Mana shu shundayga bo'ydan ketgan mana shu nimaning ko'pirisi. Metroning ko'pirisi. Mana shundayga ketgan uzuniga mana shuni uzunlamasiga ketgan. Mana shu shuni ustidan metro ketadi. Tildoshlar, mana bu yerga ham katta kishtilar kelib turibdi. Mana har joyga ketadi bular. Har yoqqa boshqa mana shu hamsoya davlatlarga ketadi mana shu yerdan. Mana bu kishti. Nariyoqqa yana bir kattasi turibdi. Bu yerga ham bir katta kishti turibdi. Bular ham mana shu har joyga ketadi. Ham bu misol limon bo'lgan uchun bu yerga har raqam kishti keladi. Limonda denizning mana shu yerga to'xtagish joylari nimasi, kishtilarning mana to'xtagish joylari. Bu yerga ham restoran bor. Restoranda choy, qahva ichayotgan joylar bor. Nariyog'i ham mana shu kajni ko'ryapsizlar. Mana bu ham yaxshi mashhur, ya'ni agar nimani Hamburgning mashhur shunday nima tarixiy emasda ustiga o'tali bor. Narixlarga shu tepasiga chiqsangiz tamom yer ko'rinadi.
Tildoshlar, mana bu videoga oxir keldik. Yaxshi Xudo qilgan bo'lsa, bu videodan agar yaxshi xushlaringiz kelgan bo'lsa, like qilib, obuna bo'lingizlar, yozingizlar, yorumlaringizni, nimalaringizni yozingizlar. Men ko'p xursand bo'laman, ko'p xush bo'laman. Tildoshlar, mana bu video, mana bu güzel Hamburgdan turistlik gezilaykan, chakar uraykan joydan mana bu videoni oxir qilaman. Mana iftor soatimizga ham oz qolyapti. Soat ham mana 4 dan o'tdi. Güzel bir havo bor. Ternitolaga qancha shukr qilsak oz, Allohga shukr qilsak oz, yana yaxshi bir havo bor. Unday sovuq ham emas yana. Havo ko'p yaxshi. Tildoshlar, kechirasizlar. Men ko'p sizlardan uzr tilayman. Nima uchun? Bu Ramazon oyiga boshqa shaharlarga, boshqa Germaniyani viloyatlariga ketolmadim. Ro'zaman. Kechiringizlar. Mana Xudo xohlasa ro'za o'tsa, inshaalloh yaxshi chiroyli Germaniyaning ayolatlari bor. O'rlarga boraman. O'rlarda yaxshi turistlik, xorijiy turistlik joylarini ko'ramiz. Barabar bo'lamiz. Tildoshlar, Allohim taolo tutgan ro'zalaringizda, o'qigan namozlaringizda Rabbim dargohiga qabul qilsin. Men Allohimdan duo qilaman, Ternitoladan duo qilaman. Mening tildoshlarim qayerga bo'lsa amon bo'lsin. O'zbek, qozoq, qirg'iz, turkman, turk hammasi biz bir tildoshmiz, bir so'ydanmiz. Allohim qayerga bo'lsa Rabbimdan duo qilaman, kamyob bo'lsin. Har yerga kamyob Rabbim hech vaqt kallalari ham bo'lmasin, yigitday yursin. Allohim taolo agar Rabbim marzliklari bor, nimalari bor, shu Ramazon oyiga, shu ro'za oyiga Rabbim o marzlarga Rabbim acil shifo bersin. O kasalxonalarga Rabbim bunga acil shifo berib, Rabbim yaxshi qilsin, marzligi yaxshi bo'lib ketsin, kasalxonadan chiqsin, avlodlariga, onalariga, qardoshlariga qavuşsin. Bu muborak oyam manakay o'tayapti. Tutganga ham o'tadi, tutmaganga ham o'tadi. Tildoshlar, bu dunyo bir 5 kunlik dunyo. Misoli birtaga yaxshilik qilsangiz ham o'tadi, yomonlik qilsangiz ham o'tadi. Rabbim hamma musulmonlarning ro'zasi, Ramazon oyi, yana men bu videodan ham aytaman, qutli bo'lsin. Rabbim sog'lik sihat ham bu nimani ham namozni ham o'tkarsin. Qurban ro'za namozni ham, sayilni ham, sayilni itni ham o'tkarsin Rabbim. Allohimdan shuncha istayman, Rahmon olan, Rahim olan Allohim uni aytgani bo'ladi. Qarangizlar, dunyoga qancha insonlar bor, har raqam inson bor. Har yerga tildoshlar, har yerdan bir farqi bor. Har viloyatga borsangiz bir farq qiladi. Har davlatga borsangiz bir davlatda insonlari farqli. Odam tildoshlar boyat gezmak kerak, ko'rmak kerak. Bu dunyo 5 kunlik dunyo. Odam har insonlarni ko'rmak kerak. Har raqam insonlar bor. Shunday insonlar, vahshiy insonlar bor, jangalga yashaydi. Jangalga, nimalarga yashaydi. O't yeb yashagan insonlar ham bor. Mana buyoqlarga, nimalarga qarasangiz, mana kuchukni go'shtini yedi, nima desangiz, shu nima hayvon bor, shularni go'shtini yedi. Bunday yashagan insonlar ham bor. Rabbim har kunga shukr qilsangizlar, tildoshlar, shukr ko'p bir yaxshi narsa. Ko'p men uzatdim sizlarda, nima qilmayin. Allohim taolaga sizlarni nima qilaman, havola qilaman. Rabbim
Bütün ishlaringizda, bütün nimalaringizda Rabbim oson qilsin. Yana bir yaxshi bir go'zal bir shunday bir go'zal bir video mana yana jon hayot sizlar bilan bo'ladi. Allohni panohiga bo'lingizlar, tinnitolarni panohiga bo'lingizlar. Rahmat sizlarga.